убил себе футболиста деді, чүнкі атрофтегі мұхытке әм көп нәрсе балық да. Үшінші ел өтті, біз мұна арқайы қарасы, неште ма қылым ма? Әге четтен кімдір келіп көре деген болса, өке телевизорда мұны маған аз кенеу етіп кетепті бұ нәрседен. Но тренер үшін стадионларымыз ең басы ең, чүнкі шақырда ем стадионлар қамай епті. Қанақа тізімді қойып, кейінімізді мәнімші біз футболымыз әнші осарды. Как раз Самуил Бабаян пайдеді, жайларда шарайты ең бұ яшларға деген. Бір кен өте епті, сразу звану күлі, неме ау, нақылдарым бұна қа, мәнім әчудім. Мәнім... Самуил Бабаян телефон қойдым? Да, ну, қанақады клуб бәз, ал деген 50 мин, 200 мин мұхлесі бар. Бұл бүтін Өзбекистанды жамасы, шоншыты ең қачықарғанымыз бар, қаракетларымыз. Кетпеден шынақы болды, бұйрық болды, басы дейшті, кімнен доллар алысы бәді. Бұл реалі нәрсе бұл. Халықты пүліні епті, екі бақша қылы епті. Берген пүлім ұразы мәсімен? Яны, бұл кем бұлар? Бұл балылар кем? Біз кеміз? Біз мәші бәтенді балыларымыз. Бұл дәвләт бізі атамыздан, дәдәмізден мұналық. Байрут шахры, Мұржал Ақасынып башқару деге бірінші бақс, Ливан, Өзбекистан. Бұл сізге хеш нәсен әңгілік не әптім? Өзбек футболды шүкін кече сабаташ болған мұ? Assalomu alaykum, Sportsuz YouTube kanali va sayti muxlislari Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi va Olimpik klubi bosh murabbiyi Temur aka Kapadze. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Siz terma jamoamizning eng kuchli davrida futbolchi sifatida to'p surgansiz. O'sha davrlari Osiyoning eng kuchli 5 jamoasidan biri edik. Bugungi kelib ro'yxatda 11-chi pog'onaga tushib ketdik va jahon chempionati saralashining so'nggi bosqichiga ham chiqa olmadik. Aytingchi, mana shu vaqt oralig'ida futbolimiz qayerda xato qildi? Qayerda? Menimcha, biz o'sha paytlar ham qanaqadir fundament orqali yana ushlab turilayotgandi, lekin yana o'shinga qaytyapti, shu shuncha yil o'tdi, biz mana orqaga qarasak, hech nima qilinmayapti. Ayniqsa infrastruktura masalasida, maydonlar masalasida, projektor, to'g'risini aytsam, men murabbiy sifatida yoki futbolchi sifatida yoki futbolni ichida yuradigan inson, men ozgina agar chetdan kimdir kelib ko'radigan bo'lsa yoki televizorda buni, men ozgina uyatib ketyapman bu narsadan. Bu oddiy narsada уже boshi chet ellarda, boshi joylarda bu narsani даже o'ylashmayapti-da. Bu muammo ham emas. Muammo ham emas-da. Bu как biz ertalab kelib kiyamiz, shunaqa bo'lish kerak. Bu unaqa narsa bo'lmas kerak-da. Biz o'sha tizimni pokka mana shu narsalarda biz to'g'rilamaguncha masjidda aytmoqchiman, shu qattadir mana shu akademiyalarimiz, yoshlar futboliga ahamiyati, mana shu infratuzilmani, mana shu sharoitlarda, masjidlarda biz qanaqadir qadam oldinga ketilmadi. Menimcha o'sha turgan joyda turgan, u eskiravergan, u borgan sari yana ham yomonlashavergan. Ahvol og'irlashdi. Da, o'shaning uchun to'g'ri, hammasi ham emas. Yaxshi stadionlarimiz ham bor, uni ustida, albatta kam. Biz agar shuncha xalqimiz bor, shuncha futbolchilarimiz bor desak, biz elementarni men nima bilan to'qnashib kelyapman? Тренер үшін стадионларымыз ең, башы ең, чүнкі шахарда ең стадионлар қамай епті, көп жойларды бүзілген ең бар, оның бір нәрселі құрылды. Оман жамаларды ұзыны стадионлары ең, даже ұнақы бар, что тренер үшін майданлары демақшы. Мен основной стадионы бар, но тренер үшін майданы болмагенде, асос стадионды шуғыланады. Но бұ основной команды. Но қаген үлерден ташқары нешті командасы бар. Даже регламентті ем бұнар сі бар. Дубылы бар, 18-ы бар, 15-16-сы бар, академиясы бар. Но көп моментлар бар. Біз машын нәрселерді, мәнімші, қазы бұ нәрсені ұзды, іш алып барлайыпты. Машын нәрселерді біз o'sha paytlarda agar qanaqa tizimni qo'yib qilganimizda menimcha biz futbolimiz ancha o'sardi. Mana shu momentda biz menimcha qattadir balkim esdan chiqardik. Hammamiz jahon chempionat deb da o'sha yetarli bollar qilibim. Hozir ham terma jamoaga bola yig'ilaveradi. Lekin umuman olganimizda bu 20-ta yoki 30-ta bola bo'lmas kerak. Menimcha 50-60-ta kandidat bo'lish kerak. 100-ta bo'lsa undan ham yaxshi. Aytmoqchi bo'lganim, qanchalik joylarda sharoit bo'lganda, qanchalik mutaxassislarimiz yaxshi bo'lganda, qancha futbolchilarimiz kuchli bo'lardi, qancha raqobat kuchli bo'lardi, shunda albatta terma jamoa ham yutardi. Bugungi o'zbek futbolini 3-ta so'z bilan ta'riflang va nimaga? Avvaliga 3-ta so'z. O'zbek futboli 3-ta so'z va nima uchun?
Endi qiyin masala uchta so'z bilan qanaqa ta'riflasa bo'ladi uchta so'z bilan. Masalan, mana operatorimiz Nuriddin o'tiribdi. Undan qaraman. Yaxshi bola, doim kech qoladi. Kechqurun SMS yozsa, Telegramda javob yozmaydi. Men uchta so'z ta'rifladim. Endi shunga o'xshashdi. To'g'ri. Menimcha o'sha hozir aytib o'tganimlarning ichida hamma gaplar bor. Yo'q, o'shani uchtasi. Da, uchtasi. Birinchidan tizimni yaratish, o'sha sharoitni qilib berish va albatta o'sha murabbiylardan tortib rahbariyat bo'lsin, o'z ustidan ishlash. Hamma o'z ustida ishlasin. Albatta, qanchalik mutaxassis o'zini mutaxassisi bo'lsa, qanchalik kuchli mutaxassis bo'lsa, albatta o'sha ishini yaxshi qiladi. Murabbiy sifatida sizni kelajagi porloq kadrlardan biri deb hisoblashadi. Nafaqat O'zbekistonda, balki Osiyo miqyosida. Hatto Katanis kelishidan avval sizni milliy terma jamoa boshqaruvini qo'lga olishingiz haqidagi mishmishlar ham paydo bo'ldi. Temur aka, nima deb o'ylaysiz? Murabbiylik sohasidagi bunday katta progressga erishishingizdagi eng asosiy omil nimada? Menimcha meni bu narsaga aniq qilayotganda aynan mana shu vaziyat bo'layotgan futbolimizdagi vaziyat qanchalik insonlarimiz futbolimizga ishonch yo'qotgani, qanchalik futbolimizga kiroqiyotgani, yomonlashayotgani bu narsani men sig'dira olmayman va o'sha paytlar ham esingizda bo'lsa qancha negativ bo'lganda как раз Samuel Babayan paytidagi negativlar har xil tarafdan to'g'ri muxlislar bor, jurnalistlar bor, yoki futbolga oid tushunmaydigan insonlar ham xohlagan gapini gapirib, menga bu narsa botgan, juda botgan, chunki to'g'ri tushunaman turibman hamma narsani, lekin bu narsa meni futbolimizni shu unaqa yomon emas, biz bolalarimiz yomon emas deb mana shu narsa meni har doim motivatsiya beradi da, shu biz rostdan ham men har doim aytaman, bizda bolalarimiz bor, ular bilan ishlash kerak, ularga sharoit yaratish kerak, biz amallasak bo'ladi, chunki men shuncha o'ynadi, o'sha Koreya bo'lsin, boshqa nima, biz ulardan hech qanaqa joyimiz yo'q. Ozgina mana shu kamchiliklarimizni to'g'irlasak ozgina, chunki ko'p faktorlarda biz qolib ketyapmiz, naushni tarafdan, o'sha vitaminizatsiya, ilm, ko'p momentlarda biz qolib ketyapmiz. Bu momentlarda biz agar to'g'irlasak, chunki hozirgi zamonaviy sportda, da professional sport уже tabiat, mana shu vitaminizatsiya, naushni podxod, sharoit tarafdan biz agar bu tarafdan ozgina podpitka bersak, albatta mutaxassislar bu katta rol o'ynaydi, chunki qanchalik mutaxassislarimiz grammatni bo'lsa, yaxshi bo'lsa, murabbiylarimiz hammasi o'shanda progress, ну, конечно, bo'ladi. Siz yaqin o'tmishda kuchli futbolchi bo'lgansiz. Hozir ham a'lo darajadagi sport formadasiz. Aytingchi, ruhan o'zingizni murabbiy deb hisoblaysizmi yoki hali hamon qalbingizni tubida futbolchimisiz? Ya, men menimcha uje ancha bo'ldi o'zimda futbolchi. Futbolchini o'ldirdim menimcha, shunaqa to'g'ri deyshadi. Ubil sebe futbolista dedi, chunki ну ishim shunaqa, agar eslasak, o'zi futbolchi faoliyatimni tugatgandan keyin qatta ishni boshladim. Da, Lokomotivda endi yordamchi bo'lib, endi murabbiylik faoliyatni birinchi qadamlarni qo'yayotganimda milliy terma jamoani berishdi. Va qatta manda futbolchi faoliyatimni eslashim kerak, yo futbolchiman deb eslashim vaqt ham bo'lmadi. O'zimda chunki oldimda shunaqa yuk qo'yildi, u yukdan qanaq chiqib ketaman, nima qilishim kerak, chunki bu meni to'g'ri futbolchi faoliyatimda o'zimga ega ism qildim, nom qildim, harakat qildim va tushunib turibman, murabbiy faoliyatida ham xuddi shunaqa birinchi qadamlarda sekin-sekin o'zingni tanishtirishing kerak, nimaga qodirligingni o'sishing kerak, o'zing ustidan ko'proq ishlashing kerak. Chunki futbolchilar ham sразу bir narsa to'p urundagi bo'lmaydi. Kichkina joydan boshlaydi, kichkina komandalardan boshlaydi, yoshlardan boshlaydi, qadam-qadam, pul masalasi ham har taraflama bu shunaqa bo'ladi.
Shuning uchun murabbiylikda ham menda deyarli vaqt ham bo'lmadi. Deylik, agar men qattiqdir yordamchi bo'lib boshlab, sekin aniq qilganda, ya'ni qanaqadir bu proses uzayishi mumkin edi. Lekin to'g'risini aytsam, bu narsani imkoniyat ham bo'lmadi. Menda shunaqa yuk, shunaqa mas'uliyat, shunaqa vazifa qo'yishdi. Men bundan yuzim yorug' bilan chiqishim kerak edi. Bir muddat terma jamoani boshqardingiz. Futbolimiz tarixidagi eng kuchli raqiblardan biri Urugvayga qarshi terma jamoamiz sizning boshqaruvingizda to'p surdi va muxlislar o'sha o'yindagi yirik hisobdagi mag'lubiyatga qaramay jamoa o'yinidan qanoatlandi. Vaholanki siz Montevideodagi eksperimental tarkib bilan, ya'ni o'sha o'yinda eksperimental tarkib bilan maydonda harakat qilgandingiz. Ayting-chi, milliy terma jamoani boshqarish mahalliy murabbiy uchun qay darajada mas'uliyatli? Endi 100% chetdan kelganga qaraganda qiyinroq mahalliy murabbiyga. Albatta bosim topdi. Bizda baribir ozgina mentalitet tarafdan ham keyin ko'p faktorlar rol o'ynaydi, chunki milliy terma jamoani hamma ko'radi, hamma xohlaydi uni yutishini va bu mag'lubiyatiga kritika katta bo'ladi. Va buni balkim oldin unaqa bo'lmasdan borgan sari kuchaygan bu narsa. Chetdan kelganga ishonch bildiriladi, kritika bo'lsa ham qutuladi, ketadi, u shetli bas. Biz shetli biz, bu bizning vatanimiz va biz ham xohlaymiz, lekin bilamiz, agar ertaga Nyudashni bo'lsa, boshi bo'lsa, bu birinchi trenerlik karyera, shetda yurish kerak, bu insonlarni ichida yurish kerak, yorug' yuz bilanmi yoki qanaqa yurish kerak. Ko'p faktorlar o'ynaydi. Albatta, har bir murabbiy xohlaydi terma jamoada ishtirok, lekin terma jamoa qanchalik mas'uliyatligini, qanchalik yuk borligini bu narsa borda, chunki bu bitta qanaqadir klub baz oldiga 50 ming yoki 100 ming muxlisi bor. Bu butun O'zbekistonning jamoasi, bu hamma o'sha O'zbekistondagi muxlislar hammasi bunga ishqbozlik qiladi. Kirjivat qiladi, balet qiladi. O'shaning uchun mas'uliyat katta va shu mas'uliyatda albatta har bir qanchalik biz terma jamoamiz kuchli bo'lib, yaxshi natijaga erishsa, menimcha butun O'zbekistonda bundan muxlislari xursand bo'ladi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Bosim haqida nima deb o'ylaysiz? Ayni damda mana shu jahon chempionatini hal qiluvchi bosqichiga chiqa olmaganimizning asosiy sababi ham balki o'sha bosh murabbiyga bo'lgan bosimdir. Ya, bu ha, bu bosim, atrofdagi narsa, mana shu kommentariy, hozir oldin balkim telefon, internet bu narsa bo'lmasdi-da, televizorda yoki gazetada o'qisang o'qirding. Nima borgan sari endi hozir xohlaymizmi yo'qmi, har bir bolamiz telefonda o'tiradi, o'qiydi. Yomon emas, o'qisin, informatsiya olsin, bir tarafdan yaxshi, lekin qanaqa ta'sir qiladi? Kommentariyalar xohlaymizmi xohlaymizmi ko'chish ehtimoli bor, bu faktorlari bor, ko'p momentlar bor. O'shaning uchun aynan murabbiy ham shunaqa, mana shu bosim ozgina xalat qiladi, aniq. Ну, biz bu bosimdan qocha olmaymiz. Xohlaymizmi yo'qmi, o'sha muxlislar yoki yozayotgan yoki kimdir aytayotganda biz yozmagin eta olmaymiz, chunki bittasiga yetsang ham ikkinchisi yozishi mumkin. Bitta bu narsa bilan biz yashashimiz kerak, biz shunchalik harakat qilishimiz kerak, shunaqa o'ynashimiz kerak, shu mana shu narsalarni o'zgartirishimiz kerak o'yinimiz bilan va yutug'imiz bilan. Boshi navbatda man vaqt ko'rinmayapman. To'g'ri, agar muxlislarimiz ham, jurnalistlar ham hammamiz birlashib tushunsak, shu bu narsa ozgina xalaqit qilyapti va ozgina bo'lsa ham dalda beraylik, ozgina bo'lsa ham bolalarimizga ruhiy tarafdan anaqa beraylik deb bu narsadan, bu tarafdan ish olib borilsa, bu naburut yordam bo'ladi futbolimizga, o'sha terma jamoaga ham boshqasiga. Ну, buni albatta o'sha aytganimizdek, yo buni tushuntirib olishimiz kerak yoki bu bilan yashab, bunga ahamiyat bermasdan, qaysi ma'noda shu pogrujatsiya qilib yaqin olmasdan, naborot bu narsani o'zgartiramiz deb harakat qilish kerak. Bolalarimiz ham bu narsani tushunishi kerak, chunki milliy terma jamoaga kelayotgan bolalarimiz ham o'ziga bu tarafdan ishonch baribir yo'qolganda, chunki biladi ertaga yana bir narsa bo'lsa, yana shuncha o'zi qanaqadir ma'noqa bo'lib qolgan. Yuragi yosh bermaydi. O'zi ma'noqa narsa, ozgina balkim bu narsa baribir xohlaymizmi yo'qmi psixologiyaga ta'sir qilganda.
Bu taraftan ozgina biz menimcha ish olib borishimiz kerak, shu bolalar tushunsin, shu da bo'ladi, bu narsadan uzoq qochalmaymiz, harakat qilishimiz kerak, borimizni berishimiz kerak, maydonga chiqqandan keyin maksimal harakat qilishimiz kerak. O'sha natija bilan, natija bo'lgandan keyin bu narsa sekin-sekin o'zgaradi. Buni men aminman, bu narsa. Demak, qachondir ruhiy jihatdan futbolchilarimiz oyoq qaltiramasdan o'ynashi mumkin, agar ishlasa. Yo'q, buni aytayapman, albatta ko'p anaqa, yoki battan jurnalistlar ham, muxlislar ham ozgina o'zini anaqasini o'zgartirib, ozgina bo'lsa ham dalda berish kerak, yoki futbolchilar, battan murabbiylarni, mutaxassislarni katta bu narsani tushuntira olishimiz kerak, bolalarni miyasiga qo'yishimiz kerak shu. Bu narsaga hozir chali ana qilmanglar, yaqin olmanglar harakatimizni. Balkim bunda biz ham aybdormishdi, shu darajaga olib keldishdi. Muxlislarimiz ham, qolganlar ham ishonch, eng asosiy ishonch. Ishonchni yo'qqa chiqarganmiz balkim harakatlarimiz. Shuning uchun bu ishonchni biz yana ham yangitdan ularda ishonch paydo bo'lishi uchun biz harakat qilishimiz kerak. Bu qachon bo'ladi? Qachonki biz rostdan ham bir narsani yutsak, bir narsaga erishsak, albatta ishonch bo'ladi. O'shaning uchun o'ylaymanki, bu narsani biz harakatida bo'lishimiz kerak va bolalarimiz bu tarafdan qanaqadir ish olib borishimiz kerak ruhiyat tarafdan. Temur aka, bitta ochiq savol beraman. Shunchaki indamasligingiz ham mumkin yoki javob berishni istamasligingiz ham mumkin. Bu ochiq savol. Bu o'zbek futbolini deyarli 8 yildan beri juda ko'plab muxlislarni qiziqtirgan savol. Siz bilamiz, adolatli insonsiz. Shu sabab men bu savolni sizga bermoqchiman. Xo'p. Bayrut shahri, Mirjalol Qosimov boshqaruvidagi birinchi bahs, Livan O'zbekiston. Bu sizga hech narsani anglatmayaptimi? O'zbek futbolida shu kungacha sabotaj bo'lganmi? إحصائية الحكم هنا محاولة يا السلام يا السلام يوك سيز بومغان دب أي طالس بيمالا كانيش نيش خشم بومغان نما وچو نما دبولي سيز نما وچو حالا خمان منا شو آردان ساكز يد قانچ وطش انچ وقت وطت دي غاز عنا غيسم دي يوك نما وچو ندور من جدي كوب قزيت دمان جورناليستلار دورس ديام مخلص دورس ديام ايرن فوتبولچلار ديام منا شو فكر بو انق ماس بو اسبات يوك يا بو چونديز بو تخمين بو انق البته دا بو سلارده انق كمدر كشكنا نرسه دم انق قلب بابراجيني بوغن نرسه birinchidan Eron bilan o'yin chetdi. Undan keyin Abram olib tashlayapti Mirjalol Qosimov. To'g'rimi o'sha? Xuddi shunaqa. Da. Biz yaxshi ketyapmiz. Qaysi ma'noda? Nu Eron bilan ko'rdik, to'g'ri qanaqadir golimiz hisoblashmadi. Omad kelmadi xolos. Omad kelmadi va kontratakada ana qildik. Biz hamma narsa yaxshi ketyapti. Bir-birimiz bilan tushunish, ichidagi muhit, nu ishonch, eng asosiy ishonch biz spokoyni chiqamiz. 100% ishonch bor. Ну, ichidagi anaqa bo'ladi, shu biz spokoyni buni uddalasak bo'ladi. U komandani o'yin bor edi. Undan oldin kim bilan o'ynamagan bo'lsa ham, даже Eronni ham biz ustun o'ynayotirdik. Har taraflama harakat qilyotirdik. Ishonch bor edi bu narsada. Va shunaqa bo'layapti, shu to'g'ri o'sha aytganimizdek, Erondan keyin ertasiga tam-tum bo'lib, Abramov yo'q ish o'rnida. Bir haftadan keyin o'yinimiz bor vizda yoki 5 kundan keyin mana shu atrofda yaqin kunlarda o'yinimiz bor va shunaqa bo'layapti, Abramovni olib tashlayapti, ayrim sabablarga ko'ra endi bizga qorong'u, nima bo'layapti, qanaqa bo'layapti, bizga ham o'sha har xil fikrlar bo'layapti. Mirjalol Qosimov tarafidan hech qanaqa anaqa yo'q, biz naborot Mirjalol aka mana akamdek qaraymanda, mana olib qarasiz, ustozim ham akamdek ham, batta hech anaqa joy emas, shu Mirjalol ki qarshi bo'ldi. Biz nima bo'ldi? O'shanda biz o'tirib nimaga deyapmizda? Problem yo'q deyapman. Biz keyingi o'yinlarda olamiz, chiqamiz deyapmizda. Sabab, nu bizga sabab tepadan shunaqa bo'ldi, nu buyruq bo'ldi, boshi deyishdi. O'shaning uchun biz kak o'shdagi o'yinchilarimiz yig'ildi, deydi, "Ha, boring dedi. Prosta so'ranglar, nima, hajab mana shu bir haftadan keyin o'yinimiz bor, ana qilmaylik." Keyin o'sha 1-2 oydan keyin keyingi o'yinimiz bor edi. Unda keyin qissa bo'ladi, mantiqi ham to'g'ri bo'lardi. Sovib, kallam. Da, yo'q, dasi Mirjalolga ham kelsa ham unga vaqt bo'lardi. Hech problem yo'q, shu trener boshchi bo'lardi, baribir yo'limizda, chunki bizni niyatimiz, bizni maqsadimiz aniqda o'sha jahon chempionatiga chiqish. Chunki bu bizni karyeramiz turibdi, tarix turibdi, nu ko'p faktorlar turibdi, bizni orqamizda qoldiradigan narsada agar chiqsa. Albatta, bu O'zbekiston terma jamoasi tarixidagi eng kuchli tarkib. Ya'ni aytmoqchiman, biz o'shinda
To'g'ri, hamma biladi, Serbiya bilan biz federatsiyaga kelyapmiz, ну, как у капитанида yoki, ну, bor deb o'shdi, gaplashdi, deydi, ha, boringlar, просто хотя бы ana qilinglar, хотя бы mash o'yinga qolsin deymiz. 3-4 kundan keyin o'yinimiz bor. Livan bilan o'yin o'tsin. Da, chunki ну, batta ruhiy tarafdan ko'p faktorlar o'ynaydi, bizga ham ta'sir qiladi. Nima bo'lsa ham, keyin vaqt kerak ko'p faktorlar bor edi. Borsa даже de bo'ldi, bu juda absurdaysizdi, даже hech kimgacha ham borilmadi, eshitaydan qaytib keldi. Ishtaydan qaytib keldi deb so'ydi, уже решённый момент deydi, işte, yordamchilari chiqdi. O'sha Ishtayda hali kirmasdan turib, kimni ko'rgan bo'lsa, может это, уже это никак не изменится. Всё, problem yo'q, keldi, bo'ldi, mana shu narsa bo'ldi. И то bizni niyatimiz mana shu momentda, что mana shu bir hafta bor, mana shu hakam mana shuni o'tsin, keyin hal qilinglar degan ma'noda bordi, но уже bo'ldi, o'tib bo'ldi, endi nima bo'ldi? Bordi, necha o'ynadi, oxir oqibatda o'sha bitta ochkomiz yetmadi, mana olib qarasalar. O'sha qaror baribir oyoqqa bitta ochko emas, ikkita kopto yetmadi. Atak ochko bo'lganda yetar ekanda, mana olib qarasiz. Ya'ni demoqchiman, albatta, ну, znach bo'lish kerak edi, bu taqdir narsa yoki boshqa, ну, mashina faktor bo'ldi, balkim. Xo'p, mayli, uni tushundik. Da. Sabotaj o'zbek futbolida bo'lmagan deb aniq ayta olasiz. Ну, men unaqa narsani eslamayman, shu kimgadir qarshi yoki bir narsa terma jamoada bo'lmaydi bu narsa aka. Chunki terma jamoa bu mani nazarimda ham ko'p bolalar nazarida ham bu boshqa narsa, bu vatanning jamoasi. Bunga murabbiy kim bo'lishidan qat'iy nazar nima maydonga chiqdim biz kurashimiz kerak. Da, bitta faktor bor, bitta kurash bilan yengalmaysan. Chunki Naryadan ham xuddi shunaqa motivatsiya bilan chiqishadi yigitlar bizga qarshi kurash. Hatto o'zi mahoratini himoya qiladi. Albatta o'zi mahorat, taktika, albatta murabbiyni ishi olib boriladi. Qanaqa o'sha 11 kishiga qanaqa maydonga vazifa qo'yildi, qanaqa ideya berildi mana shu o'yinga qarshi. U kurash o'z yo'lida, u boshqa faktor. Ну, qolgan faktorlar bor-da, albatta murabbiyni katta faktori bor, chunki komanda o'yinida hamma har xil komandadan keladi, har xil fikrlar edi. Buni olib qarasa, hatto har xil tribunada mastersto kuchli, har tarafdan kuchli, lekin ularni birlashtirib maydonda nima qilamiz? Qanaqa pressingga boramiz? Qanaqa himoyalaymiz? Qanaqa o'ynaymiz? Nima orqali o'ynaymiz? Mana shu ideya to'g'ri bo'lishi kerak, o'shanda jamoani boshqa jamoani yutsa bo'ladi, chunki bitta xohish bilan bitta kurash bilan yutamiz bilan ish bitmaydi. Narada ham xuddi shunaqa insonlar chiqadi, ular ham xuddi shunaqa kurashadi. Kiring, murabbiylik faoliyati haqida ham bitta qiziq savol beray. Siz haqingizda ma'lumot yig'ayotganimda atrofingizdagi insonlardan biri aytib o'tdiki, hozirda Temur Kapadze o'sha pulli platformalar yordamida bo'lsa ham, taktik bilimlar, ya'ni murabbiylar uchun beriladigan bilimlar darsliklarini olyapti deb. Hozir nima deb o'ylaysiz? Ayni zamondagi zamonaviy o'zbek futbolida o'z ustida ishlaydigan 5 ta murabbiyni ko'rsata olasizmi o'zingiz singari dars oladigan? Bormi shunaqa 5 ta murabbiy? Yo'q, murabbiylar bor. Endi men deyarli bilmayman ular qanchalik ishlaydi. Men ular bilan emasman, ish jarayonida emasman. O'shaning uchun bitta qiynalaman bir narsa yetishga, lekin o'z ustidan ishlayotgan, no bilaman, intilishadi, o'qishga boradi. No, ilmdan Ulug'bek Boqoy bilaman, har doim harakatda, bir narsa izlanishda. No, qolganlari ham bo'lishi mumkin. Qiynalaman chunki ish jarayonida emasman, bilmayman, men vaqtim ham yo'q, to'g'risini aytsam. Da, lekin bundan murabbiylar qolib ketish kerak emas, chunki zamonaviy futbol o'zgaryapti, har doim o'z ustidan ishlash kerak. Bir narsani intilishida bo'lish kerak, o'shanda o'sadi. Qolib ketsa, qolib ketadi. Siz hozir ayni damda o'zbek, mayli, o'zbek futbol demaylik, jahon futbolidagi qaysi tendensiyani o'z jamoangizga, olimpiyaga singdirishga harakat qilyapsiz? Ну, menga to'g'ri o'yinlarda men kuchli jamoalarga qarayman, ahamiyat beraman. Kim har doim yutadi, nima orqali yutadi, qanday harakat qiladi, chunki har bir kuchli jamoa har doim raqib o'rganib chiqib, yana ham ularda harakat qiladi. Kim Guardiola deyli, Klopp deyli, ну, mana shu ikkalasi hozirgi kunda tak bo'limini normalni anaq qilyapti. To'xil Tuchelda u ham yaxshi olib boryapti. Nagelsmann hozir keldi, uni ham prinsipi otdagi Leipzigdagi ishi ancha yaxshi edi. Qaraymiz Bavariyadagi Liga chempionov degan ishlarini qaraymiz.
qaraymiz. Nu uyam yaxshi ketyapti. Uyamiz именно taktik tarafdan, ну вообще тоже yaxshi ketyapti. Mana shunaqa murabbiylarda именно o'sha men ko'pincha ahamiyat beradi degan va bolalarimga ham o'sha o'yinlarda ko'proq ko'rsataman. Именно kim har doim muntazam ravishda har doim rezultat qilyapti, kurashyapti, yutuqlarga erishyapti. O'sha jamoalarni ko'proq analiz qilaman. Nima orqali, qanaqa qilishyapti. Bolalarga ham ko'rsataman. Va o'zim bolalarda ham o'rgataman ko'p momentlarda. Nu men futbolchilarni har taraflama tayyorlayman. Chunki maydonga biz mana shu jamoa bunaqa o'ynayapti deb, biz manaqa o'ynaymiz deb bilmaymiz o'yinni oldin balki ular o'zgartirgan bo'lishi mumkin. Boshqa taktikada chiqishi mumkin. Shu biznikilar qanaqadir rejasi o'xshamay qolsa, nipanatga tushmaydi. Men har taraflama o'rgataman. Komanda qanaqa tuzilsa, qanaqa apteka qilsa, biz nima qilishimiz kerak? Pressing ketsa biz nima qilishimiz kerak? Pozitsionniy obrona turishganda biz qanaqa orqali ataka qilishimiz kerak? Именно futbolchilarimiz qanchalik grамотный bo'lsa, taktikani yaxshi tushunsa, maydonda nima bo'layotganini yaxshi tushunsa, oson bo'ladi-da. Ularga oson bo'ladi maydonda harakat. Chunki ma'lumotdan turib o'zi bir narsa o'zgartirish kech bo'lishi mumkin. Mana shunaqa futbolchilar men harakat qilyapman, ularda har taraflama именно futbol tushunchasida grамотный bo'lish. O'shanda kuchli bo'ladi. Qolgani u jismoniy taraf, individual moment texnikasi, qolgani mana shu maydondagi nima bo'layapti, sapernik nima qilyapti, nima orqali o'ynayapti, yoki tepa-tep o'ynayaptimi, yoki pas orqali chiqyaptimi, yoki yana qanaqadir pasreniyasi 5-3-2 o'ynayapti, yoki 4-3-3 o'ynayapti, yoki 4-4-2 o'ynayaptimi. Har xil vaziyatda biz grамотный bo'lishimiz kerak, mana futbolchilarim tushunish kerak, mana tayyor bo'lish kerak va spokoyno o'ynab ketish kerak. И бізді қардығым гибки, біз команда бұна қойнаса, біз фақат тепа-тепа қыса, біз бітті пасырайына қыламыз, уже автоматом уже білішады, чүнке қаманарсыз әвесіз топсіз ба, топ білан. Именно нема бөлеткені, ошынды біз білішіміз кері нема қылышын. Майдонда құжымчы қымайады боп қолышы мүмкін қайсы дұр эпизодты да қымайлеткен екі бақшы. Но ұннан кейін нема қылышыны біліш кереді, қымайады қана қаракат қылышын. Эпизодты ақыргечі ойна беріш білішы кере. Shu jablada ishlaymiz, qaysi ma'noda любой o'yinni razbor qilamiz, mashg'ulotlarni tasvirga olib, uni ham teoriyada razbor qilamiz. Именно har bir detalni razbor qilamanda vaziyatni, mana shu vaziyatni deyli samatda bo'lib qoldi. Sen nima qilishing kerak, sen bilishing kerak-ku bu narsani. Nima qilishing kerak, savol beraman, gaplashamiz, obsuждение bo'ladi, fikr bildiriladi. Mana shunaqa ularda qanchalik ular grамотный bo'lsa, ertaga yarim himoyachi hujumda yoki himoyada bo'lib qoldi, biladi nima qilishdi o'sha epizodda, u epizodli momentlar. Umuman olganda ular bu tarafdan qanchalik kuchli bo'lsa, menimcha любой komandaga borsa ham qiynalmaydi, chunki u shu grамотный set stolani. Futbol intellekti o'sadi demoqchisiz. Albatta. Keling endi futbolimizdagi siz mana murabbiy sifatida mana hozir men avval boshida bekor bu savolni bermadim. Siz o'zingizni hali ham futbolchi deb his qilasizmi yoki ruhan murabbiyga aylandingizmi deb aytdingiz-ku, o'zimni futbolchini o'ldirdim dedingiz-ku. Shu bois keling savollarni bu yoq tomoniga ko'proq qaratamiz. Murabbiy sifatidagi faoliyatingizdan kelib chiqib, yaqinda bir futbol mutaxassisi bilan suhbat bo'lib qoldi-ku, gurungcha. O'shanda bir fikr aytdilar, bu fikr biroz o'ylantirib qo'ydi. Shu haqida sizga qarashingiz menga qiziq. Masalan, Paxtakor jamoasini boshqaruvni qo'lga olgan Shota Arveladze, o'sha mutaxassis fikriga ko'ra, faqat bitta narsani kuchaytirgan, bu ham bo'lsa jamoani jismoniy tayyorgarligini, jismoniy imkoniyatini va futbolchilarni jismonan kuchli futbolchiga aylantirgan bu. Bitta shu faktor o'zi Paxtakorni O'zbekistonda qolgan barcha jamoadan bir necha kalla o'sib ketishini ta'minlab bergan. Siz bu fikrga munosabatingiz qanday? Yo, bunda jon bor, chunki professionalizmni olib kirdi, trenerlarni olib keldi, pitaniya masalasida stroyga qo'ydi, jirovi massasini qaradi, sharoitini yaxshi qildi, именно trenirovka qanaqa jarayon bo'lish kerak, nimalar kerak, fitnessi, boshasi, professionalni как должно oddiy narsani Yevropada eng minimal narsasini balki qilib berdi desa bo'ladi va u albatta ta'sir beradi. Endi savolikka chiqsa, albatta ta'sir beradi. O'yin masalasida. Da, to'g'ri 1-2 yil balki o'yin masalasida ozgina qiynaldi. O'yinchilarni o'zgartirishni boshladi. To'g'ri, kuchli tarkibni yo'di. Endi
aytsa bo'ladi, eng kuchli tarkibda yig'di. O'zbekiston terma jamoasini o'shga olib keltirdi va albatta natija o'z yo'lidan bo'lishi kerak edi, chunki kuchli futbolchilar baribir natijani qilib beradi. Lekin oxirgi o'sha oxirgi sezoni, o'sha menimcha o'yini yaxshi yo'lga qo'yildi, baribir nima bo'lsa ham bir-biri bilan siyazdilar. Boshida birinchi sezon avashi qiynaldi, no ikkinchi, uchinchi sezon o'sha bo'limini rusunik paydo bo'ldi. Buni biz atrizat qilib, Paxtakor o'zining o'yiniga moslashib ham ketdi. Cheram batdi, Masharipov batdi, Hamdamov batdi, mana shundan qanaqadir kombinatsiya. Va bir-birini tushunish tarafdan ham o'yin bor edi, albatta hech qanaqa emas. Bu bolalar vaqt kelib o'zi qildimi, menimcha murabbiyning albatta ishi bor. Endi mana ikkinchi qismi. Demak, o'sha Tarveladze bu hozir juda ham to'g'ri aytib o'tdingiz. Savolning ikkinchi qismini deyarli birinchi boshlanishini aytib o'tdingiz. Bu Yevropadagi minimal narsa. Da. Bu Yevropa futbolidagi minimal narsa. Da. Bitta shu Yevropa futbolidagi minimal narsani o'zbek futbolida shunchalik katta progress berishini ko'rdik. Nima uchun Superliga klublari xorijdan jismoniy tayyorgarlikka javob beradigan murabbiy chaqirmaydi? Bitta shu faktor o'zi Paxtakorni shu darajada ko'targanini ko'rdik-ku. Bitta chaqirgani bilan foydasi yo'q. Ya'ni sharoit yaratib berish kerakmi? Ha, demak, trenajyorni qilib berish kerakmi, fitnesini qilib berish kerakmi, maydonni qilib berish kerakmi, anaqalarini olib berish kerakmi, katapulta yoki polar deymiz, o'sha ko'p momentlar bor. Bitta olib kelgani bilan uni tayyorlashi, vastanovleniyasini qilib berish kerakmi, qayerda ular nagruzka berishi mumkin, lekin ularni yana anaqa tiklanish keltirish kerakki, buni nima qilishimiz kerak, ledovый ванна kerak, vitaminizatsiya kerak, там ko'p faktorlar bor, ichib shutib ertaga yana kelib, yana man uni shunaqa nagruzka berish ehtimoli bo'lishi uchun man uni yana tiklashim kerak сразу. Ko'p faktorlar o'ynadi, o'shaning uchun bitta trener bilan bitta ish bitmaydi. To'g'ri, yaxshi grammatni tezda kelsa, chunki ko'p komandalarimizda bu yetishmayapti, o'zimizda ham yo'q. Hozir kurslar ham o'tkazilmadi, chunki mana pandemiya ozgina anaqa qildi. Lekin bu narsa har bir murabbiyga yonida mana shunaqa grammatni fizpodgotovka trener kerak. O'shanda albatta tayyorlanish, o'sha individual tayyorlanishi bor, boshqasi komanda именно jismoniy tarafdan albatta kuchaydi. Qancha kuchaysa, futbolchilarimiz o'zi jismoniy kuchayish kerak. Faqat yugurtirolmaydi agar yaxshi ovqati bo'lmasa professionalni. Albatta o'sha vitamin deymiz, u oddiy anaqa emas, hatto ko'p protein, uglevodni zapasi bor, boshqasi bor, BCAA'si bor, qanchalik tiklanish jarayoniga yordam qiladigan. Vastanovleniye, chunki xohlagan nagruzkadan keyin oyoqlar qotadi, uni issiq sovuq suvi bor, massaji bor, juda ko'plab jarayonlar. Ya'ni demoqchiman, bu jarayonda bitta narsani qilib, bitta narsani qilolmaysanda, hammasi bir biriga bog'liq narsalarda. O'shaning uchun jismoniy olib kelib ular yugurtirsangiz, bugun man maksimal nagruzka bergan bo'lsam, men ertaga bunaqa nagruzka berolmayman. Bolalar yo travma olishi mumkin yoki boshqa. Men ular tiklangan holda keyin berishim mumkin. Yoki biz qanaqa tiklayapmiz? Nagruzka berganimizdan keyin endi men o'zim kamanda, umuman qanaqa bo'lyapti? Minim bugun deylik xordikdan keldi, bugun такой малая нагрузка, ozgina надо втянуться, сразу берамизсин, chunki keyin ertasiga средняя нагрузка, keyin высокая нагрузка beramiz, keyin yana manaqa tushiramiz. Ya'ni demoqchiman, нагрузка berdikmi, undan keyin biz agar o'sha jarayon bo'lsa biz tezda tiklaymiz, agar u jarayon bo'lmasa bizda 2 kun oladi, chunki ozgina vaqt berish kerak tiklanishga, bir kunda tiklanolmaydi, chunki eshitma yo'q uni tiklash uchun. Faqat tiklash jarayoni shu dam olyapti, uxlayapti, ovqatlanyapti, bo'ldi. Mana shu orqali biz tiklanamiz. Bu kam. Bu albatta kam. Bu vaqt. Demak, vaqtdan yutqizamiz-da albatta. Albatta, agar biz bu narsani to'g'irlasak, ovqat masalasi, vitaminizatsiya, vastanovleniya masalalarini to'g'irlasak, bu har kuni trenirovka kelganda qo'shadi. Birinchidan tayyor keladi, и maksimal trener undan vijimat qilishi mumkin. Trenirovkalarni ham intensivnostni ko'tarsa bo'ladi. Bu hamma narsa bir-biriga bog'liq. Olimpik jamoasi va O'zbekiston olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyini bir oylik maoshi 10 million so'mdan ko'pmi kammi? Yana bir marta. Xo'p. Olimpik va olimpiya terma jamoasi bosh murabbiyi Temur aka Kapadzeni maoshi 15 million so'mdan kammi, ko'pmi bir oylik? Ko'p. Temur aka Kapadze
Bir oyda o'zi uchun qancha pul sarflaydi? Ну qancha kerak bo'lsa shuncha sarflaysan, chunki har tarafda oila bor, uni o'qishi bor, boshqasi bor. O'sha определённый расход, har bir insonning определённый расходы bo'ladi. O'shaning uchun bu menga nima kerak? Men ishimdan chaqilmaslik uchun menga определённый заработки kerak. Chunki bu уже необходимый заработок bo'lish kerak, qaysi uydir. Uy xotirjam. Albatta, uy xotirjam bo'lsa, men xotirjamman, men miyam xotirjam va men ishimga polnisi bera olaman o'zimni. Agar menda atta oqsoqlasa, atta kamchiliklar bo'lsa, nimaga nima bu ish kerak, men agar atta ulgimayotgan bo'lsam narsaga. To'g'ri. Men bu savolni bekor bermadim. Endi nima deb o'ylaysiz? Olimpik jamoasida to'p surgan, u qadar katta maosh olmagan yigitlar Superligaga ko'tarilgandan keyin bab xohlaymizmi yo'qmi mashhurlik, pul, yangi eshiklar, yangi imkoniyatlar ochilganda bu ularga salbiy ta'sir qilmaydimi? Balki Pro Ligada qolish varianti ma'qulroq emasmidi? Ya, endi bitta narsa, albatta Pro Ligaga qaraganda Oliy Ligada ozgina o'zgarishlar bo'ladi, xohlaymizmi yo'qmi? Da, no bu normal holat, bu hech qanaqa emas. To'g'ri, bizda bosh komandalar deb manaqa katta pullar yurmayapti. Nu bizga buni balki bunaqa ham vajn tarafi emas. Biz hozir bu bolalar qanchalik kuchli bo'lsa, bu pullarni kelajakda 100 barobarini ham topishadi. Bu ularga bog'liq narsa. Hozir bular imkoniyat bormi, sharoit bormi, o'z ustidan ishlab, mana shunday kuchli bo'lishimiz kerak va oldimizda turgan turnirlarda biz g'alaba qozonsak, bundan bular tarixga kiradigan imkoniyati bor. Qolgani bu aytganidek, bular hozir o'ziga ism qilish kerak, o'zini ka futbolchi tarafdan ko'rsata olishga. Qolgani bu har bir jamoaga kuchli futbolchi kerak va kerak bo'lsa, men bularga ham aytaman. Hozirdim 2 million olayotgan bo'lsalar ham bo'ladi dedim. Inshaalloh shundan bo'ladi, 2 million dollar olasizlar dedim. Bu real narsa dedim. Bunga dedim harakat qilish kerak. Mana shu orqali, sportni orqali dedim. Ertaga yutsa dedim, sizlarga boshqa qarashadi, boshqa imkoniyatlar ochiladi dedim. Buning ustidan katta ollaring turibdi, lekin bu faqat gapda bo'lmas kerak dedim. Bunga qancha ter to'kish kerak, qancha harakat qilish kerak. Qolgani bu bo'ladi. Shuning uchun bu narsa to'g'ri, palibomi zarbati kerak har bir insonga. Nimaga desangiz, u bolalarni ham ular nima olib qarasalaring, bitta narsani tushunmaymanda, xalqni puli deyishadi, boshqa deyishadi, mana shu gaplar ko'p yuradida, menga ozgina ma'noq bo'ladi. To'xtanglar, bu bolalar nima begonami? Biz qattandir bu bolalarni qattandir boshqa joydan olib keldikmi, chetdan olib keldikmi? Bu ham bu xalqni bolalarim deb olib qarasa. Bu xalq puli bo'lsa, bu xalqning bolasi. Yo'q, mana shu mantiqni men hech tushunmayapman-da. Ko'p aytadi-yu, bu xalqni pulini yeyapti yoki boshqa qilyapti. Bergan pulim rozi emasman. Ya'ni bu kim bular? Bu bolalar kim? Biz kimmiz? Biz mana shu vatanning bolalarimiz. Bu davlat bizni otamizdan, dadamizdan deb olib qarasalar, onamizdan deb olib qarasalar. Bular ham shu insonlar, shu xalqning bolalari va biz kimga pul sharaf qilyapmiz, kimga sharoit yaratib beryapmiz, o'zimiz bolalarimizga sharoit yaratib beryapmiz, shu bular kuchli bo'lsin. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. O'shaning uchun maddan o'tirib bizni pul, u pul deylik qaysidir korporatsiyadan keyin boshqa joydan ketyapti, nu baqa kelmasa baribir xalqqa kelmaydi, boshqa joyga kelish ehtimoli bor yoki boshqa, nu prosta mantiqiy bilan olib qarasak, bu kabudir rostdan mantiq xalq pulni tashlayapti, biz olib qanaqadir yo'q, nu bundan olib qarasak, daje elementarni monitoring qilsak, boshqa joylarda futbolga sarflayotgan pulni 100 dan biz nayrni 3%ini ham qilmayotgandirmizda. Nolib qarasalar, nu agar biz to'purini Koreya deymiz, Yaponiya deymiz, Arablar deymiz, boshqasi deymiz, nu ular futbolni rivojlanish uchun shunaqa mablag'lar aniq sarflaydi. Qolgan o'sha oylikni ham, uruvinni ham olsak, ko'p narsalar, boshqa sohalarni ham olsak, har taraflamada nu rivojlanish boshqacha. Nu biz uni ham tushuntiramiz. Biz ham ekonomikaga bog'limiz, hammamiz bir-birimizga bog'limiz. Qolgan sohalar yoki boshqalar tepada bo'lib biz pastamiz. Nu yo'q, bu sohani olsak, ular bilan solishtiray, biz ko'p kamchiliklarimiz bor. Nu lekin unga qaramasdan ham mana shu mantiqiy tarafdan men bu narsani ozgina boshqacha qarayman. Nu bu bolalarimiz ham bizning bolalarimiz, ularda ota-onasi bor. Hozir bular ozgina pul ishlatgan bo'lsa, kimga beradi ota-onasini? Ular hech kim boy oiladan kelmagan-ku, hammasini oilasi, nu o'rtamiyon yoki undan ham past. Albatta, ular qarindoshlari bor, bular orqali ular yashash
anaqasi kuchayadi, yaxshiroq yashashni boshlaydi, bolasi yordam qiladi oilasiga. Ну, hech kim bu narsani bilmadim. Stereotipni kim qatdan chiqardi? Xalqning puli, xalqning puli. Ну, bu bolalar kabuta xalq emas-da. Bular ham o'sha bolalar, o'sha xalqning bolalari. Bu bolalarni biz qanchalik bularga mashina sharoit yaratib bersak, kuchli qilsak, ertaga vatanni yaxshi himoya qiladi. Rezultat olib keladi. Sizlar bilasizlar, sportda vatanni hech qanaqasi tanita olmaydi hech. Hech bir narsa. Elementar narsa. Agar biz ertaga xudo xolasa yutuqqa erishsak, ну, bu vatanimizni qanchalik obro'ni biz ko'taramiz boshqa joyda. Qanchalik yaxshi bo'ladi. Hozir olimpiadadagi oltin medallar olganlar qanchalik o'shdagi vatanimizni bayrog'ini ko'tarishganda boshqa qanaqa bu vatanni katta plus deb bilaman. Qaysi ma'noda? Chunki sport shunaqa rivojlanyapti, shunaqa O'zbekiston degan narsa bor ekan. Elementar Eldor misolida aytsa bo'ladi, ko'p eshitdi-ku, O'zbekistonni ko'p bilmas ekan. Yodingizda bo'lsa, mana shu Olimpik jamoasi tuzilishi arafasida studiyamizda mehmon bo'lganingiz, Xayrul aka Hamidovsiz, birgalikda shu masalada suhbatlashganingiz va o'shanda men bir savol bergandim, agar Olimpik chiqib qo'ysa naqaga superligaga unda nima bo'ladi desa, unda bilmadim degandingiz. Endilikda jamoa oldiga qanaqa maqsad qo'yilgan va olimpikni bu qadar baland sakrashi jamoani rejalarida bormi-da avval boshida? Ya, albatta, boshidan o'zi hamon intervyularni ham boshladim. Olimpiyaga chiqish maqsad bor dedim, chunki maqsadsiz harakat bo'lmaydi, o'sish bo'lmaydi. Da, o'sish bo'ladi, unchalik bo'lmasdi. Chunki bitta maqsad bormi, uni ustiga amallash uchun xohlasam, xohlamasam harakating ko'proq qilasan. Harakatingni ko'proq qilasan, talab ko'proq qilasan, intilish bolalarda ham motivatsiya bo'ladi. Chunki qanaqadir vazifani ustidan o'shaniga erishish uchun harakat qilinadi va ko'rganingizdek, to'g'ri chiqmaganimizda ham unaqa hech anaqa bo'lmasdi. Hech narsa yo'qotilmasdi. Da, davom qilaverardik. Pro ligada ham jamoalar yaxshi, hozir yana hozir ham qizg'in bo'ladi, chunki Andijon ham, Turon ham, Mashal ham, Oliy Liga jamoalari, boshqa jamoalar ham yana kimdir o'ziga oldiga yangi vazifalar qo'yishmi, atta ham kurashishdi. Undan tashqari albatta terma jamoam bor, keyingi yilgi o'yinlarim ham bor, Osiyo chempionati ham bor, Osiyo o'yinlari bor. O'shaning uchun hech anaqa bo'lmasdi. Lekin uddaladingmi bolalarga yana ham bu ruhiy tarafdan ham, o'ziga ishonch tarafdan ham, bizga ham shu bu shuncha bir yil davomidagi harakatimiz, ishimiz men o'zi bundan amin edim, yutmaganimizda ham o'sganligidan har tarafdan, chunki undan oldin ham boshqa o'yinlarda ham bu narsa o'zi shetga kelganimiz o'zi katta. Da, katta anaqa. Lekin yutganimiz bu yana ham nafaqat men uchun bu surpriz ham bo'lmadi, to'g'risini aytsam, lekin qolgan o'sha kimdir ishonmayotgan bo'lgan yoki kimdir boshchi qaratgan bo'lsa, ularga ham qanaqadir ishonch berdik. Ular ham ko'zi bilan ko'rdi, rostdan ham bir yilda mana shunaqa bolalar ustidan yaxshi ishlashsa, to'g'ri ishlashsa, albatta ularni o'stirsa bo'ladi. O'shaning uchun bitta albatta rahbariyatga ham, federatsiya rahbariyatiga ham, olimpiyskiy rahbariyatiga ham rahmat aytaman, shu eshitishdi, harakat qilishdi, qanaqadir sharoit yaratib berishdi. Chunki bilasiz, oson emas, bari mablag'ga taqaladi, boshqasiga taqaladi, lekin biz albatta bu narsani joylarida qilolmayotgan bo'lsak, undan ham katta masshtab kerak. Unda уже klublar ham bu narsani ustidan o'ylash kerak, sharoit rostdan ham qilib berishimiz kerak, infratuzilmani to'g'irlashimiz kerak, murabbiylarimizni kuchaytirishimiz kerak, mutaxassislar ushbu ishlayotgan ichidagi ularni kuchaytirishimiz kerak deb mana shu yo'l bilan harakat qilishsa, albatta o'sish bo'ladi, albatta futbolimiz o'sadi. Lekin bu tarafdan chiqdi, menimcha juda bundan mamnunman, xursandman. Qaysi ma'noda? Birinchidan oldimizga qo'yilgan vazifani uddaladik. To'g'ri, eng asosiy maqsadimiz o'zi bolalarni bashta tayyorlashdi, kuchaytirishdi, lekin bu maqsad ham bor edi, shu imini chiqamiz deb rahbariyatim o'zi oldimizga shunaqa aniq mandim batta qo'rqadigan narsa yo'q.
shunaqa ham fikrlar bo'ldi. Qanaqa endi yig'din, yana ham eng kuchlilarni yig'mading, qana chiqmoqchisan, может unaqa aniq aytmagin, men darman dedim, chiqamiz dedim, harakat qilamiz. Mas'uliyatni olma bo'yinga. Da, maqsad bo'lsin dedim, menga bu kerak dedim, bolalarga ham kerak dedim. Biz naburut yana ham ko'proq harakat qilamiz. Va chiqdik, o'ylaymanki, Oliligada yana ham biz o'samiz. Qaysi ma'noda? Chunki to'qnashuvlar, Oliligani jamoalar, raqiblar darajasi qancha kuchlilarga o'ynasak, shuncha bizni kamchiliklarni ko'rsatish ehtimoli bor. Biz nimani ustidan ishlashimiz kerak? Ko'p faktorlar bor. Men murabbiy sifatida ular bilan o'syapman, chunki har kuni jarayondasan, qarayapsan, analiz qilyapsan, nimani qo'shish kerak. Batta nafaqat dili qanaqa trenovka, batta jismoniy tarafdan ham ushlashing kerak. 90 minut o'sha aytganingizdek, 90 minut o'ynab berish uchun uni qanaqa tayyorlash kerak, qanaqa nagruzkalar berish kerak. Bu hamma narsa oson narsa emasda, buni prosyuti bor, bugun bunaqa nagruzka beramiz, ertaga ozgina zbayt qilishimiz kerak. O'yinga iminni bolalarni shunaqa olib kelish kerak, shu ular chiqib o'zini zo'r his qilib maydonda o'sha 90 minut, chunki men ham esimda bor, bu eng tonki nozik narsada maydonga chiqqandan keyin yoki san перегруженный bo'lishi mumkin, yoki sanda kuch bo'lmashi mumkin, mana shunaqa faktorlar ham rol o'ynaydi. Bu ham bu tarafdan ruhiy taraf bor, albatta ruhiy taraf juda katta rol o'ynaydi. Men zo'r bo'lsam ham balnavaniya, xavotir, hayajon boshlansa kuch ketadi, bo'ldi, shunaqa ketib qoladi, o'zing hayron qolasan, dudrab qolasan, bu narsa ham ko'p. O'shaning uchun mana shunaqa orqali, mana shunaqa iminni bolalarni ekstremalni situatsiyalarga tashlab qo'yildi, mana shunaqa kuchli raqiblar, mana shunaqa o'sha orqali bular kuchlar chiqib kelishi kerakda, harakati bilan, mana shu to'qnashuvlardan qancha qiyin uchrashuvlar bo'ldi, Nevshi bilan ham, Samarqand bilan ham, Buxoro bilan ham, undan tashqari kubok o'yinlarimizda ham, boshqasida ham, bu har bir o'yindan biz kerakli xulosani chiqardik, yana ham kuchli bo'lishga harakat qildik va xudoga shukur hammasi yaxshi. Murabbiy sifatida kimni ustoz deb bilasiz o'zingizga? Ya'ni murabbiylik faoliyatingizdagi ustozingiz kim? Mana shuna qo'yilik savolni. Endi birinchidan hammasini men o'zimga ustoz deb bilaman. Terma jamoadagi murabbiylarim ham, klubdagi murabbiylarim ham, chunki ko'p narsa ulardan olganman. Chunki bizga o'rgatgan narsalari bor. Baribir odam zot o'ziga kerak narsani har doim qoldiradi va ishlatadi keyinchalik kerak bo'lsa. Lekin to'g'ri, Agamurod balkim katta splash bergan, chunki biz o'shanda yosh bo'lib baqa paxta ko'rib kelganimizda, Agamurod qo'liga tushganimizda bizga ancha narsa именно taktikiy sifatdan ko'p jabhada bizga o'rgatgan joylari bor. Kuchli bo'lishimizga, meni pozitsiyamni o'zgartirgan deyarli, balkim napadayshi bo'lib ham balkim bu darajaga yetmasdim, balkim yetardim, uni bilmayman. Lekin hujumchidan tayanch yarim himoyachiga tushdim, o'tdi harakat qildim. Lekin shunchalik ishtiyoqim bordi, o'ynash, harakat qilish, ayniqsa o'ynash, o'shaning uchun tanlamaganman-da. Agar o'ynasam dedim, agar meni murabbiy o'shda ko'rayotgan bo'lsa, o'ynayman, hamma yerda o'ynash kerak. Harakat qilganman, to'g'ri boshda asosiy tarkib o'yinchisi bas edim, lekin sekin-sekin o'z harakatim bilan, intilishim bilan o'sha 20 minut beradimi, 10 minut beradimi, 15 minut beradimi, o'sha yarim soat beradimi, zaxiradan tushib o'shda harakat qilishga harakat qildim, ko'rsatishga, jamoaga foydaligimni tegishiga harakat qildim. Eng asosiy jamoaga foyda bo'lish kerak. Harakat qildim va oxir oqibat asosiy tarkib o'yinchisi bo'ldim. Qatiyatda yaxshi o'yinchilarimiz bor edi va muntazam ravishda deyarli keyin o'sha ne to'g'ri hech kimga bermadim. Raqobat har doim bo'lgan, lekin raqobatda yutib chiqdim, har doim harakat qildim. Deyarli shuncha murabbiylarda harakat qilgan bo'lsam, deyarli hammasi o'ynatardi, значит, jamoaga foydali bo'lganman. Harakatlarim ularga to'g'ri kelgan. Sal tarixga nazar tashlaymiz. Paxtakor va Bunyodkor qarama-qarshiligi pik davriga yaqinlashgan paytlari siz Paxtakorni Bunyodkorga almashtirgansiz, ya'ni Bunyodkor jamoa safiga o'tgansiz. O'sha birinchi intervyuingizda endi bu professionallik, har bir futbolchi professional bo'lishi va bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak degansiz.
Endi savol shundan iborat. Siz paxtakordan bunyodkorga qaysi maqsadda o'tgansiz va buni asosiy sababi nima edi? Endi birinchidan 6 yil mobaynida paxtakorda o'ynadim. Yaxshi yillarim o'tdi deb o'ylayman. Va albatta qachondir men ketishim kerak edi. O'zi bunyodkor bunaqa reja yo'q edi. O'zi chet elga ketmoqchi edim. Undan oldin ketmoqchi edim. O'zi ayrim sabablarga ko'ra paxtakorda qolaverdim. Chunki paxtakor ham bu tarafdan qo'yib yuborgisi kelmagan. Chunki o'zim ham как futbolchi sifatida o'zimni sinab ko'rmoqchi edim. Boshqa chempionat Rossiya bo'lsa yoki chetga chiqib harakat qilmoqchi edim. Oldin agentlar bo'lmasdi. Hozir hamma futbolchining agenti bor, qatdan jamoa kelyapti, qanaqa jamoa bor biladi o'zunga. A biz unda sof bilmaymiz, bizga jamoa bormi, sodda anaqa jamoa chiqqanmi yo'qmi klub hal qilardi. Klub agar bizni qo'yib yuborsa jo'natardi. Yo'q, o'zimiz borib qaysi komandaga borib mani olinglar, unaqa mantiq yo'q edi. Agar agentlar bo'lganda o'sha paytda albatta balki undan oldin ketardi. Chunki biz 2 yilga kontrakt tuzasan yoki 1 yilga tuzasan tugashi bilan yana bir narsa qilib davay yana cho'zdirish kerak, davay yana qo'yish kerak, bunaqa unaqa deb biz ana qilishaverganda. Chunki agar aniq variantimiz bo'lganda bilganimizda albatta balki paxtakor bilan 4 yildan keyin dash prodlevat qilmasdan ketardik balkim. Xuddi shunaqa bo'lgan, oxiri dedim 6 yil uzildim bo'ldi, уже uzaytirmayman, men ketaman dedim. Уже o'sha komandalarim bor deb men Turkiyaga borishim kerak edi. Shunaqa variant bor edi. Qaysi klub edi Turkiyada? Gaziantep edi, Gaziantep Spor edi. Keyin Samuel aka edi, yo'q, davatdi, biz seni yuboraylik dedi. Boshlandi. Qaysi ma'noda Rossiyadan biz komanda topaylik. Shuncha yil shetda bo'lding, tekin ketmaysan-ku. Mana shunaqa masalalar bo'ldi. Mani Samuel aka dedim, hech anaqa joyi yo'q dedim, sizlar yuborsalar boraman men, lekin dedim borib harakat qilmoqchiman, o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Va shuna bo'ldi, Kubanga yuborishdi. Kuban 1-chi divizion. Kelyapman Kubanga harakat, trenirovkaga Tarxanovda trener как раз. И trenirov qilyapman, 3 kun o'tyapti, 4 kun o'tyapti, 5 kun o'tyapti, но уже borgan sari bari tanishyapsan, kim, nima, qanaqa ichidagi muhitda bo'lyapsan, boshqa qilyapsan, qarayapsan. Legionellari o'zi birinchi ligada limitda turibdi, o'zini legionellari turibdi, o'tdi kontraktni. Siz begonasiz. Ya'ni уже sekin aniq bo'lmanda, sezasiz. Da, analiz qilyapman, boshqa qilyapman, shu, ну, как будто men ani vaqt o'tkazishga, как будто ani qilib, hamma yo'q tugadi, yana qaytib keladigan, ну, как будто mana shunaqa narsa tug'u aniq ichimdan aniq qilyapman. Bir hafta bo'ldi, keyin men trenerni oldiga boryapman, aytyapman, tushuntiryapman, mana qanaqa deyapman, chunki hatto Turkiyadan yana o'sha narsa bo'lyapti. Bunda variant bor. Variant bo'lyapti, hatto. Xullas, yo'q, u aniq aytyapti, dedi, u meni o'tdi, u ham prima aniq aytyapti, shu legionellarim bor, там такой момент есть, просто qara dedi, как что будет, ну, to'g'ri aniq tushuntirdim, mana bo'ldi dedim, rahmat dedim. O'shdan как раз сборная ham yig'ilib turdi. 3-4 kundan keyin сборная yig'ilish kerak edi. Bir haftadan keyin Turkiyada yig'ilish kerak edi. Keyin biz qayerda Yordaniyaga ham borishimiz kerak edi. Yanvar yo fevral oylarida samolyotga qilyapman, shunaqa dedim. Kuban bo'lmadi deyapman. O'zi batta, по-моему, mani kutishmayotgan edim. Просто dedim, anaqa bo'lgan dedim. Bo'ldi, bo'ldi dedi. Men variant topamiz deb, pokoy ishda bo'lib turgan edi. Shunaqa masala bo'lyapti. Хорошо dedim. Ungacha dedim, men как раз Gaziantep'ga bordim, по-моему. Да, Gaziantep'ga borib keldim. O'sha agentlar ham уже, hatto уже почти rivojlangan agent topildi, Gaziantep'ga borib keldim. O'sha Turkiyada, Turkiyada manku o'zi. Sborda Turkiyada edi как раз Kuba. Yana shu Turkiyaning Gaziantep jamoasida bo'ldingiz. Да, bo'ldim. Bir 3 kun dedim, mayli dedim, vaqtim bor dedim, 3 kun, chunki сборная yig'ilish kerak, 3 kun o'shda bo'ldim. Agent o'zi olib bordi, dedi, davo ko'ringlar dedi. O'shda 3 kun bo'ldim, keyin hatto keldim, уже сборныйга qo'shildim. Bu davr orasida na telefon bo'ldi, na boshi yaxshimi, qattasan, tinchmisan, yoki variant bormi? Короче, bir 4-5 kun, короче, mana shunaqa bo'ldi. Aloqa uzilib qoldi. Ну, даже anaqa bo'lmadi. Keyin сборныйга qo'shildim, сборныйда bo'layotganimda keldi boshi kam hozir. Bosh komanda ham turist keldi, уже davatdi. Ularda ham birinchi krug bilan ikkinchi krugda orasida ularda ham bir 10 kunmi qolyapti zayavkaga. Tezroq. Hatto ham taqa-taqa bo'lyapti.
Man zo'rim da albatta bunaqa masala bor. Keyin o'shitdi kakras bunyodkor masalasi o'shitdi kakras nava bunyodkorga aniq quruvchi edi. Quruvchi edi unda hali bunyodkor basida. Biz kelganimizda quruvchi edi, keyin bunyodkor bo'lib ketdi. Chunki Mirjalol aka o'shitdi dedi, zo'rim dedi. Mirjalol aka o'zi quruvchi dedi, o'sha payt keldi, nava quruvchiga kelgan bo'ldi. Hatta masala nimada ko'tarildi? Men o'zi quruvchiga ham o'tkim yo'q edi. O'sha turist komandaga o'tmoqchi edim, lekin именно что taqa-taq 5 kun bo'lyapti. Baqa zapros yuboriladi. Paxtakorbatdan что rostdan ham anaqa yo'q, открепительный berish kerak boshi. Ozgina cho'zsa, batta ham qolib ketaman, batta ham qolib ketaman. Mana shunaqa masalada o'rtada qolib ketdik. Oxir oqibatda nima bo'ldi? Quruvchi bilan demadim, davlat quruvchi bilan tuzamiz dedi. O'shitdi tuzdik quruvchi bilan. Chunki komandasi qolib ketmadim, lekin Paxtakorga, ну, опять же, mana xabar bo'lmasin dedim, quruvchiga o'tdi. Bir kun o'tyapti, сразу звонок, nima unaqlaring bunaqa, mana nima chud dedim. Mandim, sababa men telefon qildim. Da, ну, bo'ldi, shunaqa anaqa bo'ldi, batta hech anaqa emas, gaplashdi, mandim, samal keldim. Mandim, sizlaring, men keldim dedim. Ну, shuna komandaga yuborilaring, qatta meni daje kutishmayotgandi. Undan keyin men bir haftaga yaqin o'shitdaman, na bir og'zim telefon qildilar, yoki boshqa narsa dedim. Nima qilishim kerak dedim. Turkiyaga o'tishim kerak edi, no, опять же, batta tushunib turibman, что zixligidan men qattadir o'rtada qolib ketaman dedim. No, problem yo'q dedim, quruvchiga o'tdim, kontraktim tugagan. Mashina masalalar bo'ldi. Ko'p atdi. Server ham o'shunaqa bo'ldi, u ham boshqa jamoaga boruvdi, Rossiyani Kimdedi o? Krilya Sovetov mıydı? Yok, Krilya Sovetov, yok ki qaysidir komandasiga bordi. O'shda u ham o'shdi dedi. U ham xuddi shunaqa narsaga o'xshab qoldi. U hatto pul masalasida kelishmadi, u shuncha so'radi, Paxtakor ulardan, короче, hatto ularda boshqa o'zgina masala edi. Demak, babayanning maqsadi sizlarni nima qilib bo'lsan jamoada qolish. Naverni, da, Paxtakorda qoldirish edi. Naverni, men shunaqa ana qildim, chunki variantlar ham bo'lmadi, boshqa ham bo'lmadi. O'shaning uchun quruvchiga o'tdi, menimcha hech qanaqa joy emas. Yo, bu transfer sizni faoliyatingizda qaytanga kuchayishingizga imkoniyat yaratdi. Har doim, znaчит, nasib shunaqa edi. Men hech qachon hech nimadan afsuslanmayman, chunki Paxtakorda 6 yil men mehnat qildim. Paxtakor muxlislarini ham har doim qadrlayman. Paxtakor, no, eng ko'p Paxtakorda o'ynaganman. Olib qarasa, O'zbekistonda 6 yil men bitta jamoada faqat Paxtakorda harakat qilganman va eng yoshligim, eng tagu paytlarim Paxtakorda o'tgan va Paxtakor menga, no, hech bir jamoa begona emas, no, Paxtakor balki undan ham yaqinroq, chunki rostdan ham eng tagu pikli momentda Paxtakorda o'tganman. Bitta jamoaga jablanganmiz, do'st orttirganman o'shda, qalin aka-uka bo'lganmiz. O'zi o'sha rahbariyat bilan ishlaganmiz, shuncha murabbiylar kelib ketgan, milliy terma jamoalarda shuncha ishtirok qilgan. O'shaning uchun Paxtakorga har doim men nafaqat paxta, hamma klublarga minnatdorchilik bildiraman, ularga har doim rahmat aytaman. Lekin nu shunaqa bo'ldi. Keyin Bunyodkor keldim, Bunyodkorda albatta sharoit tarafdan ham, professionalizm tarafdan ham shunaqa murabbiylar keldi, shunaqa o'yinchilarni olib keldi. Nu albatta, hatto uje chet elda hech anaqasi yo'q edi, chunki kam joyi yo'q edi. Da, hamma taraflama stadion bo'lsin, pole bo'lsin, ustoviy bo'lsin, отношения bo'lsin. Nu qanaqa futbol сразу boshi o'rningi ko'tarildi, nafaqat bitta jamoaning. Hammasi o'zbek futbol. Aynan butun o'zbek futbolda ko'tarilish bo'ldi, kuchayish bo'ldi, hamma intilishga harakat qildi. Bunyodkorga qarab, ustoviya tarafdan maydon bo'lsin, ko'p narsalar сразу o'zgardi. Bu chetdan kelgan yulduzlar qanchalik odamlarda qiziqishini orttirdi. Keyin o'sha Paxtakor bilan qanaqa derbilar bo'ldi. Nu qanaqa tajrib bo'ldi. Mana shu moment menimcha Bunyodkorda ham men 3 yil juda yorqin payt o'tib ketdi. O'tdi. Xotiralar juda ko'p. O'shaning uchun albatta bunaqa insonlarimiz qancha ko'p bo'lsa, fidoilarimiz mana shunaqa futbolni yaxshi ko'radigan, mana shunaqa harakat qiladigan, menimcha bundan bunaqa jamoalar ko'p bo'lsa, bu faqat yutug'imiz bo'ladi. Albatta. Xo'p. Danga loyihasini so'ngida eksklyuziv o'zingiz bilan birga to'p surgan eng yaxshi futbolchilardan surgan ramziy jamoani muxlislarimiz uchun tuzib berasiz. Ignatiy Nesterov, Fyodorov, Anzur Ismailov, Denisov, Viktor Karpenko,
Odil Ahmedov. Maydon markaziga ko'chdi. Da, markaziga ko'chdi. Odil Ahmedov, Mirjalol Qosimov, Rivaldo, mayli bo'lsa, u bilan ham to'p tepganmiz. Maksim Sharskix, Aleksandr Genrix, Server Jeparov. Mana shunaqa. Zo'r sostav, zo'r tarkib. Temur aka, bugungi suhbat uchun rahmat. Juda ko'plab o'zim uchun yangi ma'lumotlarni oldim va shu bilan birgalikda Olimpik jamoasiga erishgan yutuqlaringiz bilan yana bir bor tabriklaymiz. Bu jamoaning kelajagi muvaffaqiyatli bardavom bo'lsin va Parij Olimpiadasida jamoangiz bilan birgalikda yaxshi natijalar qayd etganingizni siz aeroportda kutib olish bizga nasib qilsin. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va YouTube kanali muxlislariga fikr va tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Albatta, birinchi navbatda rahmat aytaman. Sizlarga ham omad tilayman. Hech qachon charchamanglar bu yo'lda, chunki sizlar ham sport uchun katta ish olib boryapsizlar. Ularni yaxshi tarafini ham, kamchiliklarini ham har doim yoritib boryapsizlar. Kuzatyapman ham. Har doim aktivnisizlar. Bu tarafdan ham sizlarga respekt. O'ylaymanki, sog'-salomat bo'linglar, bu yo'ldan yana ham rivojlaning, yana ham kuchli saytga aylaninglar va hammamiz uchun kelasi sezon omadli bo'lsin. Nima o'ylagan niyatlarimiz bo'lsa, niyatimizga yetaylik. Inshaalloh biz ham futbol dunyosi katta yutuqlar bilan sizlarni, muxlislarimizni, davlatimizni hammasini xursand qilish nasib qilsin, ularni ishonchini oqlash nasib qilsin. Rahmat, katta suhbat uchun. Rahmat sizga.